Чемпионат Азия Кая Палазы Golf Resort mehmonxonasiga qarashdik mana bu maydonda. Bugun bu yerda Qozog'istonning Qayrat jamoasi Namanganning Navbahor klubiga qarshi o'rtoqlik uchrashuvi o'tkazadi. Biz hozirgina Nasaf Ruh o'yinidan kelyapmiz. U yerda ayni paytda hisob 0-2 Ruh holdinda. Ya'ni aniqroq qilib aytganda bitta Berdiyevni jamoasi o'yinidan ikkinchi Berdiyevni o'yiniga keldik. Bu yerda Qurbon Berdiyev Qayrat bosh murabbiy, ikkinchi raqib esa Samvel Babayan boshchiligidagi Navbahor. Demak, Qayrat Navbahor bahsini birgalikda kuzatamiz. Safarda Antaliyada ketdik. O'zimiz katta bo'lganimiz yaxshi kamera kichkina. Xafa bo'lish yo'q odammi? Yaxshi. Keladigan bo'lsak, jamoani butunlay almashtirib tashlagan, yoshlarga ko'proq e'tibor qaratilgan, pas o'ynab, shunaqa jamoadan. Men ikkinchi bo'limda maydonga tushdingiz. Men so'ng qanaqa bo'ldi? Ikkinchi bo'limga chiqishimdan oldin murabbiyim ko'proq kraylardan aldab kirishimni aytdi. Birga-bir shu momentlar yaratishimni shunaqa mana qildi. Men shu Nasafda dream team yaqilib, men sizning imkoniyatlaringiz oldingi chiziqda ko'proq. Erkin o'ynash yaxshi ko'rasiz. Bu borada Samvel Babayan erkinlikni bermoqdan yoki aniq bitta vazifani yoki talabni bermoqdan maydon. Yo'q, o'zi har bitta pozitsiyani o'zini majburiyatlari bor. Mani ham kirayda shu ko'proq aldab kirsam jamoaga osonroq bo'ladi. Momentlar ko'proq yaratamiz. Kecha men Nasafda tashlandim, Navbahor birinchi turni o'z maydonida Nasafga qarshi o'tkazilgan bo'ldi. Hozirdan kutilyaptiki, ajoyib muhit hosil bo'ldi shu hafta fikrim. Endi o'zi Nasaf Navbahor o'yini har doim qiziqarli, jangovar kechgan. Keladigan o'yin ham ancha qiziqarli bo'ladi. Birinchi o'yin teng bo'ldi. Xudo xolasa g'alaba qildim. Hattoki mana Alayim bilan o'rtoqlik o'yinida ko'rdikki, Namangandagi stadion deyarli to'l bo'lgan. Shu mashhur Nasaf o'yinida qanday nimani kutyapsiz sobiq jamoangizga qarshi? Nasaf bilan o'yinga ma'lumcha stadionda joy qolmasa kerak. Biz Alay bilan, Turon bilan o'yinda bildik. Boshdagi
muxlislarga shu muxlislar so'rab qolamiz, bizani oxirgacha qo'llab-quvvatlashlari. Assalomu alaykum chempionat saytining qadrli o'quvchilari. Ko'rib turganingizdek, Qayrat hamda Navbahor uchrashuvi o'z yakuniga yetdi. Hamyurtimiz Jasur Jaloliddinov Qayrat tarkibida birinchi bo'limda to'liq harakat qildi, ikkinchi bo'limda esa Qurbon Berdiyev tarkibni to'laligicha almashtirdi. Har ikkala o'rtoqlik o'yinida Qayrat shunday qilyapti, ya'ni ikkita bo'limda ikki xil tarkib tushyapti. Navbahor tarkibida esa Samuel Babayan boshlang'ich tarkibga o'yin davomida faqatgina 3 ta o'zgarish kiritdi. Ya'ni bu ikkita qanotni almashtirdi. Elguji Grigalashvili hamda Nurullo To'xtasinovlar o'rniga 2-bo'limda Asad Sobirjonov hamda Islom Kenjiboyev tushdi. Shuningdek, maydon markazida Azim Ahmedov o'rniga Jamshid Boltaboyev. Boshqa o'zgarishlarga qo'l urmadi Samuel Babayan. O'yinda namanganliklar kichik Brunol hisobida g'alaba qozonishdi. Uchrashuvdagi yagona golni jamoaning yangi legioner hujumchisi Zoran Marushich kiritdi. Mana stadion chiroqlari ham o'chishni boshladi. Biz ham mehmonxona sari ketamiz. Safarda Antaliyada ketdik.